Assalomu alaykum kanalim obunachilari, videoni oxirigacha kuzatib boring. Like bosib obuna bo'lishni unutmang. O'zbekistonda 27 mart kuni qanday ob-havo kuzatilishi ma'lum qilindi. O'zgidromet 27 mart payshanba kuni kutilayotgan ob-havo haqida ma'lumot berdi. Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi, vaqti bilan yomg'ir yog'adi. Shamol g'arbdan 5-10 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 4-6 daraja iliq, kunduzi 6-8 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq bo'ladi. 10-15 daraja, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ayrim joylarda 13-18 metr/sekundgacha kuchayadi. Harorat kechasi 0-5 daraja iliq, kunduzi 10-15 daraja iliq bo'ladi. Toshkent, Sirdaryo, Samarqand, Jizzax viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 1-6 daraja iliq, kunduzi 6-11 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ayrim joylarda 13-15 metr/sekundgacha kuchayadi. Harorat kechasi 2-7 daraja iliq, kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. G'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Ayrim joylarda 13-18 metr/sekundgacha kuchayadi. Harorat kechasi 1-6 daraja iliq, kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, ba'zi joylarda yog'ingarchilik, yomg'ir yog'adi, qorga aylanishi mumkin, tuman tushishi mumkin. Toshkent viloyatining tog'li hududlarida, ya'ni 2000 metrdan yuqori bo'lgan joylarda qor ko'chish xavfi bor. Respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida sel, suv toshqin hodisalari yuzaga kelishi mumkin. Xo'p, g'arbiy shamol yo'nalishini o'zgartirib, sharqdan 7-12 metr/sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq, kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. 26-27 mart kunlari respublikaning tog' oldi va tog'li hududlarida sel, suv toshqini hodisalari yuzaga kelishi mumkin. 26-28 mart kunlari Toshkent viloyatining tog'li hududlarida 2000 metrdan yuqori qor ko'chish xavfi e'lon qilindi. Hurmatli tomoshabinlar, bizni kuzatishda davom eting. Like bosib obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.